Assalomu alaykum. 30-darsda kelishganimizdek, ya'ni attribute reader, attribute writer, attribute accessor va initialize haqida keyingi darslarda tushuntiraman. Hozircha shunday yozib turaveringlar degan ma'noda gap gapirgan edim. Bugungi darsimizdan keyin yana 30-darsni ko'rsalaring biroz tushunarliroq bo'ladi degan umiddaman. Bunaqada boshladik. Chap tarafta attributlarsiz abichni holatda bir klassni ko'ryapsizlar, kitob nomli bir klass. Va kitobni bu kitob nomli klassda ikkita metodi bor, nomi va muallifi va pastda muallifi nomi va muallifini yozib qo'yganman. Anna Karenina kitobni ismi va u kitobning muallifi Lev Tolstoy. Misol qilib yozdim xolos. O'zingiz xohlagan kitobni yozishingiz mumkin, nima qilib. Agar xohlasangiz yoniga price listini, varaqni, ya'ni qanaqali hammasini qo'shib o'zingiz yozsangiz bo'ladi. Men aytmoqchi bo'lgan narsa shu, mana masalan aytdi, nomi, muallifi va bekka narxini yoki varaqi, necha varaqligi, muallif nima narxi, shunaqa qilib yozib ketsangiz bo'ladi. Va pastga initialize bo'limiga qo'shish ham esingizdan chiqmasin pastga mana aytgan. Betda nima yozilgan bo'lsa, betga ham xuddi shuni yozib chiqasiz mana. Initialize'de nimaligiga keladigan bo'lsak, agar siz C++'da ilgari ishlagan bo'lsangiz, opni bilsangiz kerak, o'sha yerda konstruktor qo'shimchasini ishlatgansiz. Adashmasam, konstruktor qo'shimchasi. Ana shu konstruktor Ruby'da initialize deb ataladi. Ruby'ni o'zi turgan bizning ustozlarimizdan biri konstruktor deb gapirib ketardi, lekin initialize yozilgan bo'lgan taqdirda ham, chunki C oilasiga mansub ba'zi bir tillarda bilardi. C ni bilardi, yana qaysi tilda bilardi hozir. Yaxshi eslamayapman. Bir nechta tilda biladi. Lekin eng yoqtirgan tili Ruby. O'shani o'sha ustozimizdan o'rganganmiz. Ish qilib, mavzudan chetga chiqib ketmay, bu yerda ko'rdilaring, ya'ni tartibila nomi, nomi, muallifi, muallifi yozilgan. Nima qilinib? Endi o'sha mavzuga qaytsak, men buni kopya qilaman, bu tarafga qo'yaman. Bitta ham tursin, o'rnak holatida ishlatamiz. Bu tarafda faylda oti kitob 2, o'zingiz xohlagan nima qilib olasizlar. Hop. Attribute reader bilan tanishib chiqamiz. Yozaman. Attribut reader nomi virgul muallifi. Endi attribut reader deb ikki yozganimdan keyin menga mana u ikkita nima keragi yo'q. Chunki shu ikkovsini ishini mana yerdagi reader attributi bajaradi. Bu metodlarda ichida hech qanaqangi gets methodlari yo'q, ko'ryapsizlar, ya'ni ma'lumot kiritilmaydi, chunki reader kalimasi faqat o'qishga mo'ljallangan, bir ma'lumotni ko'rsatishlik uchun mo'ljallangan xolos. Masalan, bekka yozilgan Anna Karenina'ni ko'rsatib beradi xolos. Agar writer bo'lganda, keyinchalik bir narsalar yozib nima qilsak bo'lardi. Bunaqada buni ikkovsini o'chirib tashlayman. Va mani kodim 10 qatorli bo'ldi. Ya'ni chap tarafda nimada 15 qator, bu yerda 10 qator. Buni yanada qisqaroq qilsa bo'ladi. Buni ham qisqa maytdan p ni bir qatorga qo'ysak bo'ladi. Shuna qilib, masalan, bunday qilib x qilaylik. Virgul qo'yaman, bitta qo'yaman. Bo'ldi. Men aytgan bunday qilaylik kazaklar. Kazaklar degan kitobi bor Lev Tolstoyni. Bundan ajralib tursin degan ma'noda nima qildim? Xo'p, tushundinglarmi? At reader mana shunaqa uzun bo'lmasligi uchun kerak bo'ladi. Bu bitta misol. E'tibor beringlar, men qayerga yozyapman? Kazak va illustratsiya tepaga yozib qo'yganman bunda. Hozir bir narsa bo'ladi. Uni keyingi writerda uni ko'rsataman. Dasturni ishga tushiraman. Ruby kitob 2. Mana kazaklar Lev Tolstoy ishladi. Ko'rdilaring, reader nima ish bajarishini tushunmadinglarmi? Keyingi nimaga tushaman? Reader emas, bizga writer kerak. Va nomi muallifi. Xo'p, bitta yana nima yo'q, keragi yo'q.
biraz o'zgarış bo'ladi, chunki writer qo'shimchasi davraga kirgandan keyin, o'yinga qo'shilgandan keyin biroz boshqacha. Bu yerda writer, ya'ni yozishlik, faqat yozishlikka mo'ljallangan. Masalan, GetSmetslar bilan ishlaydigan bo'lsangiz, keyinchalik ma'lumot kirgizadigan bo'lsangiz, writer ishlatishingizga to'g'ri keladi. Agar siz faqat informatsiya ko'rsatadigan bo'lsangiz, user bir narsa kiritmaydigan bo'lsa, reader ishlatishingiz mumkin. Writer bironta ma'lumot kiritishlik uchun. Shuning uchun men writer ishlatganligim uchun endi nomini o'zgartirmaydan qo'shimcha qo'shsam bo'ladi. Chunki writer menga o'zi ruxsat beradi bir narsa yozishga. Va yozaman kitobning ismi Iblis devori. Va muallifini yozaman. Muallifi Tohir Malik. Tushunarlimi? Bu yengil dars xolos, ya'ni menga mana shularni nima ish bajarishini ko'rsatib berishga kerak xolos bu kitob nimasi. Buni o'zingiz xohlasangiz mukammallashtirib ketaverasiz. Tushunarli bo'ldi. Iblis devori muallifi Tohir Malik, bitta writer qo'shimchasi qo'yganimdan keyin endi yoniga yozishga imkon beryapti. Tushunarlimi? Dasturda ishga tushiraman. Ko'ryapsizlar, Iblis devori Tohir Malik. Muallif Tohir Malik. Endi buni 3-chi qismi bor. Bu attribut accessor hisoblanadi va bu xuddi shunday nomi va muallifi. Bitta narsaga e'tibor beramiz. Biz darslarimizdan biri bo'lmuş 29-chi darsda adashmasam nima bor? Step to step bor, up to bor, down to degan dars o'tgandik. Esladingizmi? Pastdan tepaga qarab, tepadan pastga qarab sanashni o'rganishlik yoki shunga ma'lumotni anaqa qilib ko'rishlik. O'sha yerda up to da pastdan tepaga qarab, down to tepadan pastga qarab edi. Keyin stepga navbat kelganda, step ikkalasini ham nima qilardi? Ya'ni ikkala ishni ham qilsa bo'lardi. Up to ni ham, down to ni ham shuni qilardi. O'shani men nimaga eslatyapman? Ati attribut accessor mana shu ikkosini ishini bajaradi, ya'ni dva va nom, ikkisi bir orada. İkisi birda. O'chirib tashlayman. Ham reader ishini bajaradi bu, ham writer ishini bajaradi. Tushunarlimi? Hop. Dasturda ishga tushiramiz. Dastur ishladi. Tushunarli bo'ldi. Accessor nima ish bajarishligi, writer nima ish bajarishligi, reader ish nima ish bajarishligi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Lekin o'zingiz yana qo'shimcha qo'shib ketsangiz bo'laveradi. Xato qilmasizdan oldin, masalan, uyga vazifa tayyorlab turgan paytingizda xato qilmasizdan oldin o'zingiz bironta bir ish qilib turganingizda bu darsda ko'rsatmagan narsalarni qilishligingiz mumkin. O'shanda bir xato berishligi mumkin. O'sha xato sizda bo'lmasligi uchun bir narsa ko'rsatmoqchiman. Lekin narxi deb yozmoqchiman. Yanada nima takomillashtirishlik uchun va maniki ham narxi deb yozishim kerak va pastki ham narxi deb yozishim kerak. Bu narxni yozishdan oldin o'zi anaqasini yozsam bo'larkan narxi. Xo'p, endi pastga maniki yozishdan oldin maniki ham shuni narxini qo'yib ketishim kerak. 18 ming so'm kitobda narxi. Misol qilib yozibman, men bilmayman kitobda narxini qanchaligini O'zbekistonda hozir. 18 ming so'm. Dasturni ishga tushirib ko'raman. Dastur ishladi mana. 8 ming so'm. Tushunarli. Albatta yana o'zingiz xohlasangiz nimasini qo'ying, sahifasi deng, sahifasi nechta, sahifasi shuna ketaverasiz. Ushtoshlarda ham shunga o'xshagan narsa, misol uchun biror bir ushtoshdan yo magazin ismini yozasiz, ushtoshda markasi narxi nechta borligi magazinda misol uchun shuna yozib, keyin pastga ham initialize ichiga qo'yib turib, konstruktorini nima qilib turib, keyin pastga nimasini qo'yib ketaverasiz. Xo'p, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman, chunki men shuni nima qilgan edim, o'rgataman degandim. Mana hozir o'rgatdim. Bundan keyin endi o'zingiz nima qila olasiz. Lekin sizdan bitta iltimos, agar ilojingiz bo'lsa, 30-chi darsga qaytingda va ko'ring. 30-chi darsda nima bo'lyapti, ko'rishni tavsiya qilardim. Ya'ni boshqacharoq endi boshqa ko'z bilan qaraysiz endi holatga. Chunki siz bilasiz endi accessor, reader, writer nimaligini. Ha,
Hazırca şular edin. Kingi derslerde görüşünce sağ aman bulun.